Yuzingizdagi dog'lar aniq ketadi agar ular quyoshdan tushgan dog'lar bo'lsa. Hozir sizlarga uy sharoitida tayyorlanadigan dog'larni zo'r ochartirib beradigan ajoyib maska o'rgataman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi hamma uyda topiladigan kefir va kofe. Mahsulotimizni ozginchalarni solib aralashtirib olamiz. Kofe tarkibida kuchli oqartiruvchi ingredientlar borligi sababli yuzingizni ajoyib oqartirib berish xususiyatiga ega. Mahsulotlarimizni aralashtiramiz birgalikda va yuzimizga 15 daqiqaga suramiz. Haftada 2 marta maskadan foydalanishlaringizni tavsiya qilaman. Aytmoqchi, yuz terisi quruq patsientlar 3% yuzi yog'li patsientlarga esa 1% kefirdan foydalanishlarini tavsiya qilaman. Hidlari ham juda ajoyib maska. Uy sharoitida tayyorlab ko'rasiz.